ammo til bilan niyat qilishlik niyat niyatkardan busaham to't rakat sunnat bobdod deb masalan yoki arabchalab rakat salatrka salata deb o'sha arabchalab niyat qilishliklar bu narsani abu hanifa rohimahulloh bidat deganlar abu hanifa rohimaullohdan naql qilinadiki til bilan qilishlik bidat lekin hanafiy mazhabda aimmalardan shu fatvolar nima bir ishtihodatlar borki qalbdagi narsani ya'ni sobit qilib beruvchi narsa til til shun uchun ha til bilan nima qilayotganligini ta'kidlab qo'yishlik mustahab deb aytishligan aytganlar bu xilofiy masala lekin rojihda niyatni joyi qalb qalb bilan qilinadi tilda hech ahamiyati yo'q allohu alam javob namozda niyatni til bilan aytish haqida bir oz ixtilof bor bir tarafda siz aytayotgan bemazhab ixtilofchilar bo'lsa boshqa tarafda fuqarolar jumhuri turadi siz aytgan bemazhablar siz keltirgan gaplar asosida o'z fikrlarini aytib namozda niyatni til bilan aytish bidatdir deganlar ularning fikricha bu xato bu ishni qilgan odam bid'at sodir etgan bo'ladi ularning qoidasi bo'lsa bidat zalolat zalolat do'zax ammo ularning ushbu masala bo'yicha ya'ni namozning niyatini til bilan tasdiqlaganlar do'zaxiy bo'ladilarmi yoki yo'qligi haqida hukmlarini bilmaymiz jumhur ulamolari esa ya'ni fiqhiy mazhablarning ulamolarining barchasi ushbu masalani va bu boradagi hamma dalil hujjatlarni diqqat bilan o'rganib dinimiz ta'limotlarining maqsad hikmat va asl qoidalarini ishga solib hal qilganlar quyida e'tiboringizga jumhur ulamolarining aynan shu masala bo'yicha xulosalaridan ikkitasini taqdim qilishga ijozat bergaysiz الفقه الإسلامي وأدلته كتابة ده قيد قدرنا أقيمس ولا يشترط التلفظ بها قطعا لكن يسن عند الجمهور غير المالكية التلفظ بها لمساعدة القلب على استحضارها ليكون النطق عونا على التذكر أنه نيتنا تلفظ قطعي شد قلم lekin moliqiylardan boshqa barcha jumhurning nazdida uni niyatni talaffuz qilish sunnatdir qalbni hozir qilishga yordam bo'lishi va nutq eslashga ko'mak bo'lishi uchun al mavsua al islomiyada quyidagilar aytiladi hanafiylar muxtor qavulda hamda shofiiylar va hambariylar namozda niyatni talaffuz qilish sunnatdir til qalbga muvofiq bo'lishi uchun va vasvasadan uzoqroq bo'lishi uchun deganlar chunki hech bir hadisda va sahobalar hamda boshqa gapi qabul bo'ladigan mushtahidlarni qovlida namozning niyatini til bilan aytish bidat bo'lishi haqida hech qanday gap yo'q niyatni til bilan aytilganda har kim ichida aytishi ma'lum bunday narsani hech kim aytmagan deyish uchun bemazhablarni alohida hujjatlari bo'lishi kerak eng muhimi ushbu namozga oid xato deb dab solishdan kimga Foyda bor. qanday foyda bor